Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Ismim Farhod Dadajonov. Men axborot texnologiyalari bo'yicha mutaxassisman. Ushbu darsimizda kompyuterlar haqidagi umumiy tushunchalar bilan tanishib chiqamiz. Hozirgi kunda kompyuterlar deyarli har bir sohada qo'llaniladi. Kompyuterlarning ko'rinishi va turlari har xil bo'lganligi bilan har bir kompyuter asosan 3 qismdan tashkil topgan. Ular kompyuter qurilmalari, operatsion tizim va dasturlar. Kompyuterlarning turlari har xil bo'ladi. Mainframe'lar eng kuchli kompyuterlar hisoblanadi. Ularni juda katta korxonalarda, ilmiy institutlarda ishlatiladi. Ular yordamida har xil murakkab jarayonlar hisoblanadi. Misol uchun, yadroviy portlashni modellashtirishda mainframe'lardan foydalaniladi. Serverlar oddiy kompyuterlarga qaraganda ancha kuchli bo'ladi. Serverda boshqa kompyuter yoki foydalanuvchilarga biron bir xizmat ko'rsatuvchi kompyuterlarga aytiladi. Serverlarning turlari har xil bo'ladi. Misol uchun, web serverlar web sahifalarini saqlovchi va ular bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi kompyuterlar hisoblanadi. Kompyuterlarning eng ko'p tarqalgan turi bu oddiy kompyuterlar. Kompyuterlarning tashqi ko'rinishi bir-biriga o'xshashi mumkin, lekin ularning ishlash tezligi ularni asosan tashkil qiluvchi qurilmalariga bog'liq bo'ladi. Misol uchun, o'yin o'ynash uchun yig'ilgan kompyuter ofisda tekst bilan ishlash uchun yig'ilgan kompyuterdan juda katta farq qiladi, lekin ularning tashqi ko'rinishi umuman farq qilmasligi mumkin. Portativ kompyuterlar yoki notebook, laptop ham deyiladi. Ularning qulay tomoni o'lchamlari oddiy kompyuterlarga qaraganda kichikroq bo'ladi, lekin shunga qaramasdan hozirgi kunda ularning ishlash tezligi oddiy kompyuterlardan deyarli qolishmaydi. Kamchilik tomoni ularni kuchaytirish, ya'ni ichidagi biron bir qurilmani yangilash oddiy kompyuterni kuchaytirishdan ko'ra qiyinroq bo'ladi yoki ba'zi qurilmalarni umuman almashtirishni ilojisi bo'lmaydi. Cho'ntak kompyuterlari o'z nomi aytib turgandek, cho'ntakda olib yurish uchun mo'ljallangan. Bu juda qulay. Ularni ham maxsus operatsion tizimi va ularga maxsus tuzilgan dasturlar mavjud bo'ladi. Ulardan telefon, fotoapparat, videokamera, musiqiy va video player, radio, GPS navigator sifatida foydalanish mumkin. Yana ular yordamida ba'zi ofis dasturlari bilan, elektron pochta va internet bilan ishlash mumkin. Ularning asosiy kamchiligi ekrani va klaviaturasini kichikligi va zaryadni ko'pga yetmasligida. Kompyuterlarda ma'lumot bilan ishlashda ikkilik sanoq sistemasidan foydalaniladi. Ikkilik sanoq sistemasida ma'lumotning eng kichik birligi 1 bit hisoblanadi. Kompyuterlarda esa eng kichik birlik 1 bayt hisoblanadi. Ya'ni 1 bayt 8 bitga teng bo'ladi. 1 kilobayt 1024 bayt, 1 megabayt 1024 kilobayt, 1 gigabayt esa 1024 megabaytga teng bo'ladi. Kompyuterlarda ishlatiladigan o'lchov birliklari haqida gapiradigan bo'lsak, fayllar va xotira kilobayt, megabayt va gigabaytlarda o'lchanadi. Kompyuter tarmog'ining tezligi esa kilobit sekund, megabit sekund va gigabit sekundlarda o'lchanadi. Monitorlarning asosan 2 xil o'lchami bor. Uni ekranni diagonalini o'lchami, ya'ni katta kichikligi dyumlarda o'lchanadi. Ekranni razresheniyasi piksellarda o'lchanadi. Piksel deb monitordagi tasvirni tashkil qiluvchi bir nuqtaga aytiladi. Misol uchun 1280 ga 1024 ni ma'nosi, gorizontaliga 1280 ta piksel, vertikaliga 1024 ta piksel bo'ladi. Protsessor tezligi megagerts va gigagertslarda o'lchanadi.
Blok pitaniya quvvati esa vatlarda o'lchanadi. Kompyuter qurilmalarini ikki bo'limga ajratish mumkin. Kompyuterni asosiy qurilmalari va periferiya. Kompyuterni asosiy qurilmalari bular kompyuterni ishlashi uchun zarur bo'lgan qurilmalar hisoblanadi. Periferiya esa kompyuter bilan ishlashda qo'shimcha qulaylik beruvchi qurilmalar deb izohlash mumkin. Misol uchun protsessorni oladigan bo'lsak, hech qaysi kompyuter protsessorsiz ishlashi mumkin emas. Ona plata, protsessor va tezkor xotira har bir kompyuterning eng asosiy qurilmalari hisoblanadi. Kompyuterni tanlashda mana shu qurilmalarga alohida e'tibor berish lozim. Kompyuter barcha qurilmalari ona plataga ulanadi. Shuning uchun ham nomi ona plata deyiladi. Ona plataning vazifasi unga ulangan qurilmalar orasida ma'lumot almashinuvini ta'minlab berish. Protsessorni kompyuterni yuragi yoki miyasi ham deyish mumkin, chunki barcha ma'lumotlar va jarayonlar protsessor orqali o'tadi. Hozirgi kunda protsessorlar ishlab chiqarish texnologiyalari juda tez rivojlanib bormoqda. Misol uchun, bir dona protsessorning ichida 2, 4 va undan ko'p protsessor yadrolari joylashtirilmoqda. Intel va AMD kompaniyalari protsessor ishlab chiqaruvchi eng katta kompaniyalar hisoblanadi. Tezkor xotira kompyuterdagi ma'lumotlar vaqtinchalik saqlanadigan xotira hisoblanadi. Tezkor xotira kompyuterni tezligida juda katta ahamiyatga ega. Hozirgi kunda kompyuterlarda asosan DDR2 va DDR3 turidagi xotiralar ishlatilmoqda. Kompyuterdagi adapter platalari, video karta bu kompyuter xotirasidagi tasvirni monitorning video signaliga aylantirib beruvchi qurilma hisoblanadi. Video karta ona plataga o'rnatilgan, ya'ni integrированный yoki alohida AGP yoki PCI Express portiga tushuvchi ko'rinishda bo'ladi. Zamonaviy video kartalarni o'zini ichki protsessori va xotirasi bo'ladi. Tovush kartasi kompyuterlardagi tovush va ovoz bilan ishlash uchun qo'llaniladi. U ham ona plataga o'rnatilgan yoki alohida plata ko'rinishida bo'lishi mumkin. Modemlar telefon tarmog'i orqali kompyuterlarga internet yoki boshqa tarmoqlarga ulanish imkoniyatini beruvchi qurilma hisoblanadi. Nomi modulyator, demodulyatordan kelib chiqqan bo'lib, modem degan nom shundan olingan. Modulyator, demodulyator. Tarmoq platasi yoki sityovoy adapter deyiladi. Kompyuterga tarmoqga ulanish va unda ishlash imkonini beradi. Tarmoq kartasi ham ona plataga biriktirilgan yoki alohida PCI portiga ulanadigan bo'lishi mumkin. Ethernet tarmoq platalari 10, 100 va 1000 megabit sekund tezlikda ishlaydiganlari mavjud.